Yana Soliha bo'ladi. Yana. Solihalar qanaqa bo'ladi? Namoz o'qiydimi? O'qiydi. Namoz o'qiydi, Qur'on o'qiydi, Alloh bilan gaplashadi. Opam, bizni Allohimiz tushmayapti tepadan. Uxlayotibdimi Alloh? Alloh uxlamaydi. Allohni uyi Ka'ba. Ka'ba Allohni uyi. Bizni kitobimiz nima? Qiyxon. Bitta kishi Qiyqonni ber desa, o'qiy deydi, telefonni berdi. Manda katta qilib kuchuklarga. Qur'ondimi? Ha. Kuchuklarga Qiyqonni. Sen ham shuni Qur'onni quchoqlab olasanmi? Nimaga? Men ham o'shanaqa kishi bo'lsam quchoqlab olaman telefonni. Telefonda olmaysan, a? Qur'onni olasan, a? Ha. Solihalar Qur'onni yaxshi ko'radida.